Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz muxlislar, barchangizga xayrli kun. Biz ertalabdan xizmatga yo'lga chiqdik. Bugun Xudo xohlasa Beruniyda Kristal to'yxonasida sunnat to'yda xizmatda bo'lamiz. To'y bolamizga baxt tilaymiz. Xudo xohlasa kelajakda elimizga, yurtimizga foydasi tegadigan yigitlardan biri bo'lib yetishligini Allohdan so'rab qolamiz va kuninglar barakatli va xayrli, barakatli bo'lsin. Barchangizni yaxshi ko'ramiz. Bizdan uzoqlashmanglar, kuzatib boringlar. Kimni to'yi bugun? Senin ne to'ying bugun? Bilmaysanmi? Men aytaymi? Bugun senin sünnet to'ying. Dadang ham dadasi, dadasi ham dadasi. To'y bolamiz dadasi ham. Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Shu yerda turgan mehmonlar bilan birgalikda o'ynasak, ikkidan odam kerak bo'ladi bizlarga. O'zingiz tanlab aytib berasiz. Hozir bir o'yin o'tkazamiz. Xudo xolasa. Jasurbek aka, yana bir skim. Endi to'y dem bo'lsin, qiziqli bo'lsin. Day, so'ynaysizmi? Alisher, Jasurbek bilan Alisher. Qani Alisher og'amiz? Barchaga xayrli kech. Biz Abidda Kristal to'yxonasidagi sunnat to'yimizni tamomlab, endi kech xizmatga chiqdik. Bugun birinchi xizmatimiz 4 kunda bo'ladi. Ikkinchi xizmatimiz esa Beruniyda Madad ota to'yxonasida bo'ladi va ikkala kelin-kuylarimizga ham baxt tilaymiz. Bizdan uzoqlashmanglar. Xudo xohlasa bugun ham chiroyli to'ylarni guvohi bo'lasizlar degan umiddaman. Barchaga yana bir bora xayrli kech. Hamma bugungi to'yning istoriyalarini qo'yma do'stku deb yozib turibdi. Azman syomkaga keldim. Xudo xolasa azonacha hamma istoriya postlarini joylab chiqamiz. Arqayim bo'laveringlar. Azonda uxudan turib ko'rasizlar xudo xolasa. Bugun yana bir yangilikni ustida ishlab boshladik. Xudo xolasa ularni ham qo'yib boraman. Hozir o'zim sal ozgina uyga borib o'zimga qarab chiqdim. Ham uyimga mehmonlar keldi. Meni tabriklab ketdilar. Bayram oldi. O'shaning uchun qo'limda mindirvadi. Kutinglar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz muxlislar, barchangizga xayrli kech. Biz bugun Xorazm viloyatida qizlar bazmida xizmatda bo'lamiz. Sizdan uzoqlashmang. Chiroyli postlarni joylab boraman. Yurtdoshlar, aziz muxlislar, barchangizga yana bir bora xayrli kech. Bugun biz Xivada qizlar bazmida xizmatda bo'ldik. Kelinchagimizga baxt tilaymiz. Bizdan uzoqlashmanglar, kuzatib boringlar.
Emeğiniz köpeği. Başlaydın pirim yarınız Allah medetkarınız olay. Tutsanız altın olay, altın başınız tamam olay. Dünya tarafı hazretleriniz rava olay. Tıbba tarafı ahiretleriniz memnun olay. Ferzat tarafı salih salih ferzatlarını vergey kudaya kudavında. Hemişe davulunuz kudayım. Özbekistan Respublikası var koşlu kudayım. Respublikelerden kudayım var. Şuanın kudaya hizmette bulmak Allah'ın yeser et ki Özbekistan halk erkesi umarlarını ege bogaysız. İşiniz hem inşa kudaya kudavında onunla gereği. Eldinizden destekman gitmeyi, izinizden düşman yetmeyi, dost direği olgay, düşman direği olmayı, başınız toydan çıkmagay. Onun bayram etli, keyfiyetli, zor ettik bizim. Aşkı pille yavrum olarak. Aynen gözlemeyin, gözlemeyin. Evet, verem. Maşallah, maşallah. Her ne verem batıyla. Sağ salametli geçti. Gözlemeyin. Hadi olur mu? Rahmet. Burayı kadar da sana. Aynen.